Mana Premier Liga, yangi hakamlar kelgan mana. Bular yangi bo'lsa ham Oliy Liga degan ustoz hakamlarimizga o'xshashadi. O'xshaydi. Masalan, mana Oybek Teshaboyev, shoirimiz Bobur Bobomurodga o'xshaydilar. Mana Umarbek Rahmonqulov, ustozimiz mana Olimjon Xudoynazarovga o'xshaydi. Ular ham mayli opani qaragan Indira Miftaxova. Sezdilaringmi kimga o'xshashini, to'g'rimi? Instagramga ko'piyalar aka. Mavlud apaga. Mavlud apaga Ma'rifaga o'xshaydi jinni. Tuku tuku taka tuku tuta ta tuku tuta ta tuku tuta ta tuku tuta ta.